etmesin. Altın başçınız halkımızın yaş gününden şu insanların bala çakasını toyundan çarçamasın. İlayim Xudayım neçə yil yaş beripti ki şu yaşınızı erkelep şu insanların yaş günlerinde ötkeziş nasip etsin ağa. 50 yillik yubileyiniz bilan tebrikliman ağa. Sizni konsertingizni bilib Rahmat ağam o'zlarimiz şöyle bir navbat berer bir iki so'm ishlarimizda Peterdan geldim ağa. Endi yoddan chiqarmaysiz, kisaga bir narsa so'm solishni. O'rtoqlar yana bir narsani biling. Yana ashula aytib o'tirgan vaqti Rahmatjon ağam bir ashulani aytdi. O'rtoqlar bir yurtdanmiz. Şöyle oturupmuzdan bütün Özbekler birisi birisimizni göremiz dedi. Lekin Özbek hiç qachon birisi birisini ko'ravergan emas u. Biza Xorazmlimiz. Rahmatjon ağam Xivoli. Xorazmning eng erka joyidan. Xivadan bir shoir bor. Bilasiz, mendan yaxshi bilasiz. Jo'shqin ağa. Jo'shqin ağam bir so'z yozgan. Menga ham yoqadi. Qisqasi, yuragimda Xorazmning jinnatdek o'ti bo'lsam shu insonlarga yoqadi. Nima aytgan bilasizlarmi? Bilamiz. Eshiting, eshiting. Edi Xorazm shoh surganda davron, bir yoni Gurjiston, bir yoni Eron. 33 o'lkaning nalog'ni xirojin olgan bepayon qudratli yurtim bor mening. Ming bora maqtansam haqqim bor mening. Aning kabi o'g'lim bo'lsaydi qani deya arzu qilgan Chingiz dushmani. Vatani yo'lida shahid jon tani Jaloliddin kabi mardim bor mening. Ming bora maqtansam haqqim bor mening. Shahrim o'rtasida gumbaz zangori, unda mangu yotar mashriq piryori. Palvon pir muqaddas hokim bor mening. Yer yuzuna maqtansam haqqim bor mening. Xorazmiy Beruniy Ma'mun maktabi. Bularni bilasizlar. Xorazmiy buvamiz 1 2 3 4 5 10 alarning soniy degan odam. Beruniy buvam yer tumalab suvun arayan tarafida Amerika bor degan vaqtida Kolombning ota buvasi yerine somon to'qib yurgan. Xorazmiy Beruniy Ma'mun maktabi. Ogohiy Feruzu Avaz salafi. Jo'shqinman degan. Jo'shqin akam yanglishgan shu o'rinda. Zeribman deyishi kerak edi, to'g'rimi? Zeribman vaqtimni kuylamoq kabi toleyim, taqdirim, baxtim bor meni. Ne uchun? Xorazmni Xivoni bolasiman, yer yuzuna maqtansam haqqim bor meni dedi. Rahmatjon ağam Xivoni bolasi. Aka oldingizmi, soldingizmi? Oldu. Rahmatjon ağam Xivoni bolasi. Bir Kamiljon ustozni 80 yillikmi, 70 yilliki bo'ldi. Shunda Ozodjon aka, ya'ni professor san'at bo'yicha o'zingiz bilasiz. Shu Ozodjon aka maktab bu. Shu insondan bir savol berdilar, bu inson nima dedi? Xorazm san'ati deganida dedi, biz tushunamizki dedi, Hajixon, Komiljon, Otajon, keyin Rahmatjon dedi. Aka Otajondan Rahmatjonga nechala san'atkorlar laklab ketdi, men o'rnini bilmayman. Sizni shuning bir ustozlarni qatoriga qo'yib Rahmatjon dediki, qoyil. Butun O'zbekiston, butun respublika, butun O'rta Osiyosida qulluq qilib, sizni san'atingizga hurmat qilib o'tiribdiki, shu yerda o'tirgan insonlarning 100% hammasi sizni san'atingiz uchun, sizni ovozingiz uchun kelib o'tirgan insonlar. Yomon maqtadan bir narsa qarab jo'sharsiz so'ngida. Hisob hazorasi bolasi, ellayxaning go'nglarni berma, go'nglarni berma. Yaxshi. Yaxshi. O'rtoqlar, yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Iltimos o'tirali. Kamoljon o'tirali, mazali yuring topali. Uzun cheka, uzun cheka. Uzun cheka. Uzun cheka. Ixoni yeb qo'ying. Ixoni yeb qo'yish iloji bormi? Ixoni bermang.